Otasini qadrlaydigan birodarlarimizga davlatim otam mana Zamzam logotipimiz ortida juda ham chiroyli nabor taxlandi. Inshaalloh O'zbekiston bo'ylab bepul yetkazib beramiz. Sizlar detaldan turib buyurtma berishingiz mumkin. Tagida ham xuddi shunaqa mana davlatim otam nomli jonimozi ham berilgan. Telegram, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin. Inshaalloh O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Inson bolasi ustida turgan ne'matlar uchun Alloh taologa hamd sano aytishligi shart. Çünkü bu şunday bir nimetler adadı, sanağı köp ki bu nimetlerini sanıp adağa yetkizip olmayı. Bu hamamız bilgen, körüp durgen aynı hakikat. Vücudumuz nimet. Yaralı polisliğimiz özü bir tane nimet burada. Çünkü yaralı polisliğimizden mümkün olur. Cesedimizdeki nimetler, közümüz, kulağımız, akıl, fikir, idrak nimet. Ayol, farzantlar nimeti. Saf, zilal, su, şirin taomlar, boyun sündürüp koyulgan hayvanlar, yerden östürüp koyulgan ösümlükler, nabatatlar. Bunlar da hammasi nimet mi? Hammasi nimet. Eğer bu nimetlerini birodarlar sanashga bel bog'laydigan bo'lsa, qiynalib qolamiz. Çünkü Alloh taolo açık aytib qo'yibdi. Eğer meni nimetimi sanasanglar, sanab adog'iga yetkaza olmaysizlar. Bu nimetlerde yer yüzünde yaşayken her bitti adam borligini tan oladı. Ama tan olishga tan oladı. Şu nimetlerde borligiga guvohlik beradi-yu, ama şükürünü hamda ham ado qilmaydi. Bu nimetlerin şükürü kimge keltirilishligi kerak? Alloh subhanahu va taologa. Sizde pul bor mu, mansab bor mu, quvvat bor mu, nima bor? Farzand bor mu, ayol bor mu, uy bor mu, mashina bor mu? Müslüman adam bu nimetlerini Allah Ta'ala tomonidan berilgen in'om deb tan olish bor. Ama küfür ahli. Küfür ahli, men bu narsaga özümü mehnatim bilan yetiştim deydi. Menga hiç kim deydi, bir tiyin bermagan deydi. Men mana şu kollarım bilan mehnatim bilan yetişkenman deydi. Ama Allah'ın fazlidan keyin deb aytmaydi bu gapni. Biz aytamiz, Allah'ın fazlidan keyin, mana şu mehnatim sabab bo'lib, Allah'ın fazladan ki falancı buradarım yordamı bilen bana o nimetke eriştim deyip aytamız. Şimdi birinci bana ayet yapız. Bu nimet Allah tomonidan verilgen fazl ekanligimiz aytamız. Müslüman bilen, Müslüman bo'lmagan ne? Farkı bana şu narsada. Adam bolasının tabiatı da unga biror yaxshilik qilsa şunu yaxshi ko'rishlik var. Unga yomonlik qilgan adamı yomon ko'rishlik var. Bu siz bilen bizi nafsimizdeki bor hakikat. Endi inson o'zini ustiga qaraydigan bo'lsa, Alloh taolo qanchalik uni ne'mat bilan o'rab qolganligini ko'rsa va bu narsani Allohdan ekanligini bilsagina Allohga hamd aytadi. Masalan, har safar ertalab turib kiyinib, ko'zguni oldiga shunday borganimizda shu jingdek matnim deb bo'lganda aşağıda şimdi saçın tökülmeyeni bana diyor ki kemçiliğinizi körersiniz de fazilet görmeyiz. Yüz yüzde bir, bir yüzde fazilet bana diyor. Mesela şundan bir 90 tası var, 10 tası azra kopasa şu matem cinde mende bu yanda ma boyum yana mende vaznım yana bitti men deyelim ya sırada de yapmam şu narsa. De karapta şu cidce korun cidce korun çıkıp getip aldım. Közgürge karagenizde Allah'a hamdat işliğiniz gerek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her sefer közgüge karasalar dedi o aşanamız raziyallahu anh'a. Elhamdülillah. Allahümme ahsanta halki fa ahsin huluki derdiler. Allah'a hamdlar bulsun. Allah'ım yaratılışımını yakşı kılgenindek hulkımını hem yakşı kılgendir. Közgüge karab durup elhamdülillah deyişliğimiz gerek. Çünkü körü yapsız en kemi de buralar öz yüz aksiydi. En kemi de közgü dolgu varıp türüp siz de en kemi de ayak kolu sağ da, eğer bir ağa cindek sizin nazarınızda nuksan bulup körüngeni bulan. Lekin nuksanmaz bu. Allah size şunu yaratıştı haladı mı? Hem de etin. Demek ki şuna sana Allah sizge rava körü. Hop. Bu nimetlerine şükürü. Fakat til bilen buladım. Bu nimetlerine şükürü. Kendi adı aklanadı. Parvardigarımız erken, beni esle, unutma. Eğer eslesen, nimetlerimin şükürünü ado qilgan bo'lasan, eğer unutsan, noshukurlik qilgan bo'lasan. Estaizu billah. Ya eyyuhallazina amanu zikurullaha zikran kathira.
وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا Ey müminler, Allah'ını köp zikir kılınlar. Ve erteyi keç, o zatını pakilab tasbih etinler. Demek insan erteyi keç Allah'ını eslab zikir kılıyetkenliği, nimetlerinin şükürünü ada kılıyetkenliği. Her günü namazga turasız, 32 madde en kemede Elhamdülillahi Rabbil Alemin deysiz. Nima bu? Olamlarning Robbisiga hamd sano bo'lsin deganingizmi? Eng kamida 32 marta Alloh taolaga hamd aytyapsiz. Shukr keltiryapsiz. Inshaalloh bu ne'matlar ziyoda bo'ladi. Endi nafl namozlarni qo'shsak bundan ham ko'proq bo'ladi. Demak, namoz o'qiyotgan odam ne'matlarni shukrni ado qilayotganlar qatorida bo'ladi inshaalloh. Ne'matlarning barchasi Alloh huzurida. Shuning uchun faqat shukr Allohga keltiriladi. Mu'min bu ne'matlarni Alloh berdi deb Allohga hamd aytadi. Kofir bo'lgan odam o'zini mehnatidan, o'zini kuch-quvvatidan deb biladi. Abu Dardo roziyallohu anhu'dan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Robbisidan hadis qudusida shunday deydi. Axluqu va yu'badu g'ayri va arzuqu va yushkaru siway. Khayri ila al-ibadi nazilun va sharruhum ilayya sa'idun. Alloh taolo aytadi. İnsonni va jinni men yarataman. Ammo mendan boshqaga ibodat qilinadi. Ularning rizqlarini men beraman, ammo shukr mendan boshqaga qilinadi. Xayriyatlarim bandalarim ustiga yog'ib turadi, lekin bandalarimdan men tomonga faqat ularning yomonliklari ko'tarilib turadi. Ya'ni Alloh taolo xotini bor, Allohning bolasi bor, Allohning sherigi bor deb bandalar Allohga isyon qilayotgan paytda, demak Allohga ularni nimasi ko'tarilyapti? Maqtovlar emas, shukr hamdi sanolar emas. Alloh taologa ularni yomonliklari ko'tarilib boryapti. Bu holanki Alloh taolo siz bilan bizni hamd aytishimizdan behojat. Biz hamd aytsak, Allohning mulkiga ziyodalik yo'q. Biz kufrona ne'mat qilsak, Allohning mulkiga zarar yo'q. Nima qilsak o'zimiz uchun qilamiz. Alhamdulillahi robbil alamin. Ko'z ne'mati. Faras qiling, bir odam tug'ildi. Eshushi joyida aqli raso maktabda bitirdi, oliygohda bitirdi, katta bir mansab kursiga o'tirdi, moli davlat hamma narsa muhayyo bo'ldi. Birdan ikkala ko'zi ko'rib qoldi. Shu odam aytadi ko'r bo'lib qolganda birodariga, birodarim, mayli mansabim bo'lmasa ham, mayli davlatim bo'lmasa ham, ko'chada tilamchilik qilib o'tirsam ham roziman, faqat ikkala ko'zimni qaytarib bersa bo'ldi dedi. Bu ne'matni ne'mat ekanligini qachon tushundi u? Olib qo'yganidan keyin. Odamlar bor, ne'mat yo'q bo'lgandan keyin biladi shu ne'mat bor bo'lganligini. Odamlar bor, shu ne'matni yo'qotib qo'ygandan keyin qadriga yetadi. Endi qilib ko'ringlar bugun. Mashina mingan shofirlar. Piyodavi bo'pti, hali sekin yurasiz bo'laveradi. Mashina yurib ko'ringlar. Ne'mat mı? Stereo ko'rolmaysiz da, mono ko'rasiz. Ne'mat mı? Bittasini olib qo'ysa qanaqa qiynalasiz. Lekin bilamizmi shu ne'matda ne'mat ekanligini? Va mana shu ne'mat siz bilan bizda borligini bilamizmi? Yo'q, biz faqat bizdagi kamchiligini ko'ramiz. Ononim yo'q, mononim yo'q. Biz mana shu ko'z degan ne'matga shukrini ado qilyapmizmi? Endi agar siz yoki men shu ko'z degan ne'matni borligini bilib, Allohdan ekanligini bilib, shukr keltirayotgan bo'lsak, bu Alloh taoloning tavfiqi. Alloh shu shukr keltirishga muvaffaq qilib qo'yibdi. Aks holda biz ham boshqalardaqa bu ne'matni qadriga yetmay yurgan, qarang, shukr keltiradigan qilib qo'yganligi uchun o'ziga shukr keltirish kerak ekan. Qaytarib aytaman. Allohga hamd aytadiganlar qatoriga qo'shib qo'yganligiga hamd aytishligimiz kerak. Ammo odamlarning ko'pi bundan g'ofil. Haqiqiy yutuq nimada? Shu ne'matlar siz bilan bizda bor bo'lib turgan paytda Robbimizdan ekanligini unutmasligimiz. Quloqlar ne'mati. Mana ko'rib turibsizlar, eshitib turibsizlar. Qanday qilinglar? Men gapiraman. Unday qo'yib olganingizdagi
ikkala quloqingiz bilan eshitgandagi holat bo'lmaydi. Agar bitta quloqingiz ishlamasa, ovoz qaysi tomondan kelayotganligini miyangiz ajratib bera olmaydi. Ishonmasanglar qilib ko'ringlar shuni. Bitta quloq ishlamasa, bitta quloqda o'zi miyaga yetarli ovozni signalni jo'nata olmaydi, qayerdan kelayotganligini gumbotib mashg'ul bo'lib ketadi. Qayerdan kelyotgan deb qaraguncha ketdingiz. Qadriga yetamizmi? Yoki umuman quloqni olib qo'ysa Alloh taolo. Ba'zida jimlikni xolab qolamiz. Uyga kelsang ham biroq indamasa jim o'tirsang. Mazza qilasan. Lekin bu jimlik hamchi 2 sutka davom etsin-da. Eshitish ham ne'mat, birodarlar. Eshitish ham ne'mat. Qadriga yetamizmi buni? Qarang, ham kalimasini hali gapirib tugata olmaymiz 10 darsda ham. Lekin ham aytishligimizga loyiq bo'lgan, ham aytishimizni talab qilgan ne'matlar to'lib toshib yotibdi. Bitta tinchlik ne'mati nima o'zi, o'ylanglar. Bitta tinchlik degan ne'matga qancha shukr qilishimiz kerak. Siz bilan bizni a'zolarimiz soch soqol ne'matini oling. Faras qilinglar-da, qo'lingiz yoki qorningiz og'riq sezganidek, sochingiz ham og'riq sezadigan bo'lganida. Ahvol nima bo'lardi? Hammamiz pohmayib yurardik, mashadan sochlar tushib. Chunki sochni qirqiganda, xuddi qo'lingiz og'riganda og'rigandek, soch ham og'riydigan bo'lsa nima bo'lardi ahvolimiz? Endi nimaga Alloh taolo hamma a'zolarimizni og'riq sezadigan qilib turib, sochni og'riq sezmaydigan qildi? Buni hikmati nima? Alloh taolo o'zi biladi. Astagfirullah billah. Laqad xalaqnal insana fi ahsani taqvim. Dar haqiqat biz insonni eng go'zal shamoilda, eng go'zal shakl shamoilda yaratdik. Mana shu suratimizni Alloh taolo eng go'zal surat deb aytdi. Ko'zingizga qaradingizmi? Alhamdulillah deb. Mana shu shakl chiroyli. Allazi xalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. U seni yaratib, so'ng barcha a'zolaringni tiklab, so'ng qomatingni ham raso qilib qo'ygan zot-ku. U seni o'zi qaysi suratni xohlagan bo'lsa, o'sha surat shaklda tarkib toptirdi, ijod qildi-ku. Qarang. U seni o'zi qanday holatda, qanday suratda yaratmoqchi bo'lgan bo'lsa, shunday qilib yaratdi. Demak, sizni mana shunday bo'lishingizni Alloh xohladi, meni mana shunday shaklda bo'lishimni kim xohladi? O'shuncha aynaga qaram kamchiligimizni ko'rmaylik. Aytaylikki, demak, meni Alloh shunday qilib yaratishimi, nima qilib yaratishimi xohladi. Ermo semirib ketishlikka kelsak, u bizning ixtiyorimizdagi narsa ekan. Bo'yimiz, rangimiz, chiroyimiz u Alloh bergan narsa, ammo mo vaznni kontrol qilishi bizni ixtiyorimizda. Birodarlar, Allohni tanimagan xalqlar plastik operatsiya qilib basharasini o'zgartiryapti. Qaysimizni bunusini tekizlatyapti, qaysimizni yana bir minasa qilyapti, xullas ko'rib turibsizlar. Lekin ana shu plastik operatsiyani stolga ko'p yotgan xotinlarni erkaklarni qarasangiz, 5 yil, 6 yildan keyin bilasizlar. Chunki Alloh taoloning ishiga aralashdi bular. Kimisi lavini ishlayapti, kimisi burnini to'g'rilayapti, kimisi yana boshqa qilyapti. Qaranglar-da, bularda o'sha operatsiya stolidan chiqqan paytdagi chiroyli bo'lgan suratini ko'rsatadi, og'rini ko'rsatmaydi bularda. Mol riboga pul berar ekanlar, riboda olayotgan odamlarni, jahvoliga bir baxtli yuzlarini ko'rsatadi, tabassum qilib turgan biznes yurishib ketayotganini ko'rsatadi. Berar ekan paytda reklamasida. Ammo 2 yildan keyingi oqibatini so'ranglar-da. Uyatilish kim ko'rsatmaydi? Chunki riboga pul olgan odam, qo'l urgan odam Alloh va Rasuliga qarshi urush e'lon qilgan bo'ladi. Alloh bilan urushi bo'ladi, birodarlar. Qarangda faqat inson yengiltakligidan faqat hozirni ko'rib qo'yanadi. Hozir bo'lsa bo'ldi-da. Nima haqida gaplashyapmiz? Alloh taolo bergan ne'matlarga hamd aytishlik qanchalar zarur ekanligi va bizga kerakligi haqida gaplashyapmiz. Va in ta'uddu ni'matallohi la tuhsuha. Agar Allohning ne'matini sanasangizlar, sanog'iga yeta olmaysizlar. Ne'matini. Ne'matlarini emas, ne'matini. Biz sanashlikka umrimiz yetmasa, ne'matni sanashlikka, foydasini sanashlikka umrimiz yetmasa,
şükürünü ado qilishlikka qanday vaqtimiz yetsin? İkkita ne'mat. Kitob va koinot. Kitob va koinot. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitob. Barcha hamdu sano bandasi Muhammad alayhisalomga biron egriligi bo'lmagan raso kitob, Qur'onni nozil qilgan Alloh uchundir. Kitob uchun bitta hamd. Alhamdulillahillazi xalaqas samawati wal ard. Osmonlar yerni yaratgan zot Alloh uchun hamd sano. Osmonlarni yerni yaratganiga bitta hamd. Ikkita hamd aytyapmiz. Osmon yer yaralishiga bitta hamd aytamiz. Kitob nozil qilganiga yana bitta hamd aytamiz. Bunu yana ham tushunishimiz oson bo'lishi uchun misol keltiramiz. Faraz qiling bir shaharda qon bosimini o'lchaydigan asbob yo'q. Siz shu shaharga olib bordingiz, boyagi qon bosimini o'lchaydigan asbobni. Ammo qo'lingizda instruksiyasi yo'q. Qanday qilib ishlatasiz? Falon pulga oldingiz, ammo jihoz haqiqatan qimmatbaho jihoz, kerak jihoz, ammo uni qanday qilib ishlatishni kerakligini o'rgatadigan instruksiyasi bo'lmasa, pulingiz muzladi xolos. To'g'rimi? Endi bu jihozdan ishlab foydalanishlik uchun instruksiya kerak. Nech pulga olgan bo'lsangiz bu jihozni, instruksiyasini ham shuncha pulga desa olasiz. Tushuntira oladimmi? Qachonki bu jihoz bo'ladi qo'lingizda, uni qanday ishlatishlik qo'llanmasi bo'ladi, shunda bu jihoz sizga foyda keltirganidek, osmoni yer degan koinot degan korxonani Alloh taolo bergan bo'lsa-yu, ammo bu koinotni, bu korxonani ishlatishlik, unda yashashlik qanday ekanligini ko'rsatadigan kitobni tushirmasa, bu ne'matning qadri yo'q bo'lib qoladi. Bu dunyoga kelib turib, qanday yashash kerak, nima ish qilish kerak, bilmasangiz, bu dunyoda o'zingizni xor qilasiz. Apparatni buzib qo'yasiz-da. Unday qilib berasiz, bunday qilib berasiz, xullas buzasiz. Endi kim? Alloh tomonidan tushirilgan mana shu kitob, Qur'on bilan bu koinot korxonasida yashashni yo'lga qo'ygan bo'lsa, o'zi ham saodatli bo'ladi, boshqalarga ham saodat keltiradi. Ammo kim bu dunyo koinot degan korxonaga kelsa-yu, xohlaganda qay yashasa, bu dunyoda qanday yashashni kerakli qonun qoidasini yaratuvchidan olmagan bo'lsa, o'zini ham halok qiladi, boshqalarni ham halok qiladi. Birodarlar, ko'rib yotibmiz. Ana shu dinni chekaga surib qo'ygan, Allohni dinidan uzoqqa ketgan xalqlar tagi tomiridan, o'zi ichidan yemirilib ketayotganligini ko'rmayapmizmi? Ertiz junjukib ketadi, o'zini qizini zo'rlab qo'yibdi degan gapni eshitganingizda, g'arbdan kelayotgan xabarlarda. Akasingiz bir bilan aloqa qilar ekan degan gapni eshitgan paytingizda quloqingiz og'rib ketyapti. Nimaga bular shunday bo'lib ketdi? Chunki bular dunyo degan korxonaga kelishdi, qanday yashashlik kerakligini mana shu koinotni yaratgan zotni kitobidan o'rganishmadi. Har bittamiz o'zimizni oilaviy hayotimizda, tijoratimizda, muomalalarimizda o'zimiz bilgandagi yashasak albatta halokatga yuz tutamiz. Agar mana shu oilaviy hayotda, tijoratda, odamlar bilan qilgan muomalada kitob bo'yicha ketadigan bo'lsak tekis ketadi. Xuddi bu karrani bilishga o'xshaydi. Yetti kelyapti? Aniq. Spor qilinmaydi, bahs qilinmaydi. 2 yil kutardim, million yil burun ham. Bundan keyin ham tur. Siz bilasiz, agar shunday ketsa farzandlaringiz kim bo'lishligini. Qandoq balo kunda tug'ilib qolgansan? Nimaga unaqa odamlarning bolasiga o'xshamaysan? Nimaga bunaqasan? Deyotgan paytda ota o'ylash kerak. Qanday uylandim? Nima topdim? Bolalar tug'ilganda tarbiyasiga qaradimmi? Ha, daraxtni ham ekib qo'yib turib, hozirgina putaysizlar-ku. Mana shaqal olib tashlash kerak bu. Meva bermaydi. Monosi oshchalik qilyapti. Agar tek qo'yib qo'ysangiz, daraxt qing'ir qishib o'sib ketgandek, farzand ham xuddi shunaqa bo'ladi. Demak, Alloh taolo siz bilan bizni dunyoga keltirgan bo'lsa, xo'p, kelibmiz dunyo degan korxonaga. Ammo qanday yashash kerakligini Alloh taolo aytmaganda, holimiz nima bo'lardi? Holimiz o'shlarning holida qolardi. Demak, inson dunyoga keldi, bu dunyoni yaratgan zotni bergan kitobi bo'yicha yashasa, ikki dunyoda saodatda bo'ladi. Bu kitob siz bilan bizga nima ish qilishni o'rgatadi? Nimadan ehtiyot bo'lishni o'rgatadi? Uylandingda zino qilma deydi. Mana taom deydi,
çocuğunu göçünü yeme. Bana içimliydi iç, aradı içime. İki dünya saadatın yolunu körsatıp verirdi. Karayın, bu Kur'an boyunca yaşayan adam, düşüncesi Kur'an bilen boyayan adam ki, boy bozsam, kembağal bozsam, hayatta hatırcam yaşaydı. Dünyası bozsa bozmasa hayatında razı olup şükür keltirip yaşaydı. Ama onu diye bozmayacağım bozsa, boyayam, hayatında baksız, kembağalıyam baksız. Farkında da böyle yaptı. Kitap bilen yaşaş, Kur'an bilen yaşaş yok ki yaşamaz diye de böyle yaptı. Şunun için, Osmanlı yerini yaratken Allah'a hamdü sana olsun. Bendesiki kitap düşürken Allah-u Teala'ya hamdü sana olsun. Eğer Allah-u Teala kainatı yaratıp bizi kirgizip koysa ama hidayet değmese, kitap düşürmese, dünyada ne ahemiyeti var? Eğer kitapta bir sayı dünyaya kirgizmese, bunun ne faydası var? Demek kitapsız bulan bizge dünyanın ahiretinin ekinzarı ekenliğini düşündürüp verildi. Bu dünya mehnet meşakkat havlusu, mükafat havlusu nereye buluştuğu. Bu dünyada mehnet kılıp huzur halavat nereye dünyada buluştuğunu sizlerimizi yürgetelim. Şunun için bendesine bir an egeriliği bulmadan, bir an egeriliği bulmadan kitabını nazıklıken Allah'a hamdü sana olsun. Kur'an'ı siz bilen bizi hayatımızda buluştuğu kançalık ulu nimet. Farastınım. Cüneyem katta bir üniversite. Binası nuhayette çıralık. Stadyonları katta. Sınıfhanaları yoruk. Ama onda kitap yok camiyede. O kitapta talim veren muallimler yok. Kuruk bina o. Hut düşünce hoşa geldik bu dünya katta üniversitede binası olsa kitap, Kur'an, muallim, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü dünyanın katteliği yok, keyliği eğer hidayet bulmasa siz bilmemizde fayda keltirmeyin. Allah Teala aytadı, Estaizu billah, فَمَنْ اِتَّبَعَ هُدَايَ فَمَنْ اِتَّبَعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى Ayet, karın güzelliğine. Bas, kim mening hidoyatim yergatsa yo'ldan ozmas va baxtsiz bo'lmas. Kim mening hidoyatim yergatsa yo'ldan hech qachon ozmaydi va hech qachon baxtsiz bo'lmaydi bunday odam. Faman tabi'a hudaya fala xawfun alayhim va lahum yahzanun. Bas kim mening hidoyatim yergatsa u kishilarga xavfu xatar yo'q va ular g'amgin bo'lmaydi. Kitap gergeçken insan baksız bu miydi? Adaş mıydı? Havfu hatar bu miydi? Ahiratta gamgin bu miydi? İnsan kitap gergeçse Allah'a kulligini tan olsa bu insan en âli makamdaki insan. Çünkü abd degen kelime buradalar kul degen. Elhamdülillahillezî enzele ala abdih. Özünün bendesi kuluge kitap nazil kigen Allah'a hamd bosun. İnsan kul. İnsan ya havai nefsini kulu buladı. Ya şart şaraitli kulu buladı. Issı sağudu kulu buladı. Yakşı yamandı kulu buladı. Bayli kembeğaliydi kulu bu. İnsan kul buradırlar. Mana şu nesalarının kulu ya ki yegane Allah'ın kulu. Eğer yegane Allah'ın kulu ekenliğini tan alıp kulligini kısa Allah da Allah bir adaki hem gam taşvişini özünü zimmesi o geligine etedir. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ Men dedi Allah Azze ve Celle. Cin ve insini fakat özümge ibadet kılışı üçün yarattım. İnsanını hem, cinni hem, dünyaya kılışıdan maksat bitti. Allah'ını kulu buluş. Şimdi kaysa bir adam bolası. Allah'ın kulligini ado qilayotgan bo'lsa, demek maqsadni amalga oshiribdi. Bekarga kelmabdi bu. O'zini ishini bajarib yuribdi. Qaranglar-da, inson qayerdan kelganligini bilsa, naqadar go'zal. Nima uchun yashayotganligini bilsa, naqadar go'zal. Qanday qilib yashash kerakligini bilsa, naqadar go'zal. Va o'lgandan keyin qayoqqa borishini ham aniq bilsa, naqadar go'zal. Endi buni aksi. Kimligini bilmasa qayerdan kelganligini bilmasa, nimaga kelganligini bilmasa,
qanday yashash kerakligini bilmasa, o'lgandan keyin qayoqqa borishini bilmasa. Buchi. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Men dedi Alloh taolo, yerda xalifa yarataman dedi. Har bir erkak kishi o'zini qo'rg'onida, oilasida Allohning hukmlarini tatbiq qilishini nazorat qutiradigan, Allohning hukmlarini tatbiq qilishini kuzatib turadigan Allohning o'rinbosari. Har bitta erkak qiyomatda qo'l ostidagilar haqida javob beradi. Kullukum ro'in va kullukum mas'ulun arroyatihi. Har bittada boshliqsizlar dedi payg'ambarimiz. Va qiyomat kunida qo'l ostidagilar haqida javob berasiz. Kitob nima? Kitob ilm. Kitob ilm. Ali ibn Abi Talib aytadi. İlim moldan yaxshidir. Çünkü ilim seni qo'rg'ilaydi. Molni esa sen qo'rg'ilaysan. Nafaqa, ya'ni sarflashlik molni kamaytiradi. İlim esa uni sarflashligin bilan faqat ko'payadi. Mol qo'riqchilari tirik hollarida o'lganlar. Ulamolar esa zamon turgunicha boqidirlar. Tanalari yo'qolsa ham xotiralari insonlarning qalblarida doim mavjud. İnsan Rabbisinin kitabı ile yaşasa, bu dünya nimetleri vaktinçelik. Ahiret neyse, abadi ekenliğini düşünüp yeterli. Makifine fihi abada. Bunlar, yani özleri onda abadi kaladı. Hayırda? Cennette. Abadi ile degen de nimanı düşünüşümüz mümkün. Biz aklımız olmuyordu bunu. Kendi düşünüşümüz mümkün. Misal, çukur nefes alıp, 100 milyard, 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 milyard desek. Necha oladı? Hamas. Key yana bitti, ondan ham kattaroq, chuqurroq nafas olib turib, 100 trilyon, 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 trilyon desek. Necha bo'ladi? U raqamda hammasini aytgani tiling tilanib ketadi. Nechta nol bo'lib ketadi? Agar bir odam tug'ilgan kundan boshlab umrini oxirigacha hech narsa qilmasa, faqat 100 trilyon, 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 trilyon deb yashasa, 70 yil trilyon deb turib o'lsa, bu qanaqa katta uzoq muddat oladı. Ama ana shuncha muddat ham, ana shuncha yil ham oxirat oldida arzimagan narsa bo'lib qoladi. Yana ham osonroq misol. Bir qoshiq guruch necha dona bo'lardi? Shu bo'ydonlikda men ham bir sanagandimda birovning gapiga ishonmasdim. 1200 ta sanagandan keyin ishonib tashlab qo'yganman. 1.5 ming ta deganda ishonmagan edim. Pishmagan bir qoshiq guruch 1500 dolar ekan taxminan. Endi bug'doy donasi ham o'shunchada endi. Endi qarab turinglar. Bir dona bug'doyni 10 qilib tuyilganda nechiga bo'linib ketadi? Bir dona bug'doyni 10 qildingiz, mikroskopni tagiga tushirib, bitta-bittadan dona-dona qilib ajratdingiz. Necha dona ekin? Bir dona bug'doy. Men mo hisob kitobda bir tasavvur qilishimiz oson bo'lishi uchun aytayapman. Endi bir qop undi ichidan bir chimdim olingda mikroskopga qo'yib turib saning. Necha yil bo'lar ekan har bittasini bir yil desiz. Bir qop uncha un qancha bo'lar ekan? Ammo mana shuncha katta sanoq son ham har bittasi bir yilga teng bo'lganda ham oxiratda oldi birodarlar hech qancha muddat bo'lmay qoladi. 60 yil yashar odam, 70 yil yashar odam, 100 yil yashar odam lazzatda, farog'atda, sog'likda, izzatda, zeb-zinat, hurmat, shahvatda ichida, huzur halovatda ichida, abadiylikda olada nima bo'ladi bu? Birodarlar, shuning uchun hukamolardan biri aytadi: "Ey o'g'lim, oxiri jahannam bo'lgan rohatning nimasi rohat? Oxiri jannat bo'lgan mashaqqatning nimasi mashaqqat? Ozgina sabr qilinglar birodarlar shu dunyoda sog'ovaga. Oxiri jannat bo'ladigan bo'lsa 70 yillik mashaqqatda nimasi mashaqqat? Agar oxiri azob bo'ladigan bo'lsa 70 yillik huzur halovat hayotini nimasi halovat oladi? Siz bilan bizning tushunchalarimizni Qur'on kitob isloh qiladi. Mana shu narsa bilan siz bilan biz hayotdan xotirjam, hayotimizdan rozi, Allohga hamd etgan solih bandalardan bo'lamiz. Anas roziyallohu anhu'dan kim Qur'onni ta'lim olsa,
Şu kişi ta vafat etgunicha Alloh uni şu kişini özünü aklı bilen nimetlendiradi. Yani Kur'an Alloh taolaning mucizesi. İnsan Kur'an'ı talim olarken eskitip qolmaydi. Qaraganda ham, yoshi ulg'ayganda ham esk şu joyda bo'ladi. Çünkü bilasizlar birodarlar, Alloh taolaning bergan nimetleri son sanoqsiz. Ana şu nimetlerden bittasi, qadrlilardan bittasi, hammasi ham qadrligi aql. Agar insonning hamma yog'i joyda bo'lib aql bo'lmasa, komil bo'ladimi bu inson? Demek Kur'an'da o'rganishlik bilan insonning aqli komil bo'ladi. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitab va lam yaj'al lahu ayvaja. Bu Kur'an'da birodarlar biron bir egrilik yo'q. Biron bir adashlik, xato, haddidan oshishlik, kamchilik, g'ofillik yo'q. Modomiki Alloh azza va jallaning kalomimi, Alloh komil zot, benuqson zot. Demek Alloh taolaning kalomi ham shunday bo'ladi. Hammamiz bilgan, ko'pchiligimiz bilgan Mulk surasi. Astaidu billah. Allazi xalaqa sab'a samawatin tibaqa. Ma tara fi xalqir rahman min tafawut. Farji'il basara hal tara min futur. U Alloh azza va jalla. 7 osmonni ustma-ust qilib yaratgan zotdirki, siz u Rahmonning mehribon zotning yaratishida biron tafovutni, nuqsonni ko'rmassiz. Alloh taolo nimani yaratgan bo'lsa, komil suratda yaratgan. Endi ko'zingizni yana samoga qaytaringchi, unda biror futur yoriqni ko'rurmisiz? Osmonga qaraganimizda bir o'ylab ko'rganmizmi, qayeri ulangan ekan shuni deb. Buni kim yaratgan? Har qanday aybdan pok bo'lgan, mukammal qudrat egasi bo'lgan Alloh azza va jalla yaratganmi? Demak, bu osmonda biror yoriq futur bo'lmaydi. So'ngra ko'zingizni yana qayta-qayta samoga qaytaring. Ko'zingiz sizga charchab, holdan toygan holda qaytur. Lekin Alloh taoloning mahluqidan, mana shu osmondagi mahluqidan biror nuqsonni topmas. Osmon koinot Alloh taoloning mahluqi. Qur'on Allohning kalomi. Komil bo'lgan Robbimizni mahluqlari mukammal bo'lganday birodarlar, yaralishida. Allohning kalomi ham mükemmel. Nuqson kamchiligi yok. Birodarlar, kitob bor ki, unda bir adashlik albatta bor. Fakat Kur'an'da yok bu narsa. Eng zor shoir bo'lsin, eng zor adib bo'lsin, eng kuchli yozuvchi bo'lsin, albatta bitta kitobining o'zida bir necha marta bir qarama qarshiliklar chiqadi. Fakat buni biz e'tibor bermaymiz. Chunki Alloh taolo o'zining kitobidan boshqa har qanday kitobni nuqsonli bo'lishini xohladi. Fakat Kur'an benuqson. Bu Kur'an bizga nimani o'rgatadi? O'limni borligini eslatadi. Azizlik bilan birga xorligi borligini eslatadi. Har bitta ishni hisob-kitobi borligini eslatadi. Har bitta ishni kuzatuvchisi bor ekanligini eslatadi va qiyomat kunida har bitta qilingan katta kichik ishni mukofot yoki jazosi borligini eslatadi. Birodarlar, doim bir xil bo'la olmaymiz. Yoshlar hozirgi quvvatimiz vaqtincha. Chunki otalarimizga quloq solsangiz, bular ham sizlarga bizdaqa quvvatli bo'lgan. Zehnlari bunaqa bo'lmagan hozirgidaqa. Xotirasida bir narsa turmaydigan bo'lib qolgan. Siz bilan bizniki ham shunday. Biz ham qariymiz, Alloh nasib qilsa, qarilikka yetsak, biz ham zaif holatga kelamiz. Bizni ham ortimizdan o'lim farishtasi xarador bo'lib keladi. Ana undan keyin abadiy rohat bo'ladi yoki abadiy azob bo'ladi. Qur'on bizga nimani ta'lim beradi? Bugungi kuning bilan aldanma deydi. Bugungi kun bilan aldanma. Chunki bugungi kun hozir bor, ertaga yo'q bo'ladi. Ibrat ertangi kun bilan bo'ladi. Haqiqiy yutgan odam birodarlar, yeb ichib yaxshi yashab ketgan odam yutdi emas. Mana shu vaqtincha dunyoda oxiratiga ishlab qolgan odam yutdi. Kim yoshligi bilan aldanib qolyapti? Kim boyligi bilan, kim mansabi bilan? Alloh taolo siz bilan bizni mana shu kitobida ogohlantirib aytadiki, astaidu billah, fala tagurrannakumul hayatud dunya va la yagurrannakum billahil g'urur. Bas, hargiz sizlarni hayotda dunyo aldab qo'ymasin. Va hargiz sizlarni g'urur, ya'ni shayton aldab qo'ymasin. Shayton oldaydi. Hali yozsan deydi. O'lgaysan deydi. O'ynab oldi.
ömrüyünde bir madde bol adıgan toy. Bir çıksan çıksan da şu maşinaya. Keyin nima qilib olasan? Toba qilib olasan. Keyin nima qilib olasan kelinni ham? Ha, tarbiyalab olasan. Aldab qo'ymasin birodarlar. Aldab qo'yib umringda bir marta bo'ladigan to'yingni ma'siyat gunohga to'ldirasanmi? Isrof bilan o'tkazasanmi? Shayton mana shunday deb oldi edi. Inson g'ofil bo'ladi, adashgan bo'ladi, chalg'igan bo'ladi. Dunyoni dirham, dinoriga, dunyoni shahvatiga, zeb-ziynatiga aldangan bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan mana imom Termiziydan keltiriladi hadis. Rasululloh aytadilar. Qarang, kitob bizga nimani ta'lim beryapti? Televizorni yasagan televizorni ham boshiga nima qo'shib beradi? Uz lillahil masalul a'la. Instruksiya po primeniyeniyu deydi. Olasiz, bilasiz, to'rtta knopkasini ishlatish bilan nima-nima yoqishni bilasiz, kanaldan kanalga olishni bilasiz, ovoz shuni bilasiz. Ichida bir dunyo funksiyasi bo'ladi. Agar kitobini tashab qo'ysangiz, bu televizorni ichidagi imkoniyatini 90% ni ishlata olmaysiz. To'g'rimi? Masalan, telefoninglar bor, oddiy qo'lingizdagi. Kim aytadi men ichidagi imkoniyatini 90% ga ishlata olaman deb? Oz nimalar. Alloh taolo koinotni yaratdi, insonni dunyoga keltirdi va mana shu koinotda qanday yashash kerakligini Qur'onni tushunib o'rgatib qo'ydi. Endi odamlar Qur'onni bir chekiga qo'yib qo'yib, o'zi bilgandek yashayapti, o'shuning uchun o'zi bilgandek yashayapti. Topgani ham norozi, topmagani ham norozi. Bori ham ming'ilayapti, yo'g'i ham ming'ilayapti. Sog'i ham shukr keltirmayapti, kasali ham shukr keltirmayapti. Chunki Alloh taolo bergan kitob bo'yicha yashaganida zo'r bo'lar edi. Qarang, qanday yashash kerak edi? Payg'ambarimiz aytadilar. Man kanatil akhiratu hamma ja'alallohu ghinahu fi qalbihi. Kimning g'ami oxirat bo'lsa, kimning g'ami oxirat bo'lsa, ya'ni dunyoga kelishdan maqsadi Allohning roziligi. Hamma ishidan maqsadi Allohning roziligi bo'lsa, nima bor unda? Unda nima bor? Alloh boylikni, ya'ni xotirjamlikni uning qalbiga joylab qo'yadi. Rozi bo'ladi hayotidan, qancha bo'lsa ham qolada. Ishini jamlaydi. Ishini boshi bor, oxiri bor. Dunyo unga oqib keladi, vaholanki u behojat bo'ladi u narsadan. Keptimi? Ha, bo'pti. Alhamdulillah. Endi va man kanati dunyo hamma ja'alallohu faqrahu bayna aynayhi. Ammo endi kimning g'ami dunyo bo'lsa, unda nima bor? Haligi karra deb qo'yinglarda tushunish uchun osonroq. 2 kere 2 bo'lsa 4, 3 kere 3 bo'lsa 9. Shuni haqiqat bu, agar o'xshatish mumkin bo'lsa. Agar oxirat g'ami birinchi o'rinda bo'lsa, hamma g'am tashvishing Allohning zimmasiga. Agar hamma g'aming dunyo bo'ladigan bo'lsa, unda nima bor? Kimning g'ami dunyo bo'lsa, Alloh uning ikki ko'zini o'rtasiga uning faqrligini bitib qo'yadi. Farqi yo'q qo'lida qancha dunyo borligi. Bu faqr deb peshinasi yozib qo'yilgan. Akalar, biram-biram katta korporatsiyalarda prezidentlari bor. Biram-biram katta bir konsernlarda xo'jayinlari bor. Yetmaydi shularga. Agarchi o'sha bosib qo'ygan pulini nondonida yeganida qog'ozini u sarf qilib pas tugamas edi. Lekin nimaga yetmaydi ularga? Alloh payg'ambarimiz aytib qo'yapti Qur'on bergan ta'lim bilan. Chunki uni g'ami nima edi? Muncha bo'lsa yetardingiz. Bo'ydoqchilikda. Bitta mashina bo'lardi. Abur, to'rtta mashina bo'lsa abur. Bo'ldi. Bo'lganlar qo'l ko'tarmanglar. Yetdimi? Yetmadi. 20 ta dediz, yetdim, yetmaydi chunki payg'ambarimiz aytib qo'yapti bu hayot formulasini, agar aytish mumkin bo'lsa. Agar g'aming dunyo bo'lsa, hech qachon boy bo'lmaysan. Chunki doim nima qilaveradi? Yetmay turaveradi. Alloh uni ishini sochib qo'yadi. Dunyodan esa faqat unga yozilgan narsagina yetib keladi. Demak, bu Qur'on siz bilan bizga mana shu hayotni, koinotni yaratgan zot Alloh azza va jallani
talimotini beryapti. Qanday yashashligimiz kerakligini Qur'onsiz bilan bizga ta'lim beradi. Dunyo ne'matlarini birodarlar oxiratda ne'matlarga hargiz taqqoslab bo'lmaydi. Mana o'tgan darsimizda aytdik, hozir bir yengil qilib takrorlab qo'yamiz. O'tgan darsimizda nima bilan tugatdik darsimizni? Kim esida bor? Guruch sanadik. Qoshiqda bizga bu deydi sanadik. Eslaysizlar? Alloh taolo haqiqiy yutuqqa yetgan bandalar oxiratda yetishligini xabarini bergan. Dunyoda yetmay qolishi mumkin, xo'p. Dunyoda topolmay qolishingiz mumkin, xo'p. Lekin bu yutuq yoki yutuq emas bu. Dunyoda Allohni tanimasdan o'tganlarning oqibati nima bo'ldi borgan joyi? Aytinglarchi. Mana haqiqiy yutuq bugungi kun bilan aldanib qolmaslik. Qiyomat kunida najot ketishlik. Mana shu haqiqiy yutuq. Dunyodan chiqib ketayotganda jannatiylar qatoriga kirib borishlik haqiqiy yutuq. Odamlarning ko'plari mana shu narsadan bexabar, Robbilidan g'ofir qolyapti. Kitobdan bexabar, uni hukmlariga amal qilishlikdan g'ofir. Dunyoda inson yana ham soddaroq misol, mana elektritsiya, tok o'zini umumiy qoidasi bor. Butun dunyoga bir xil ta'sir qiladi. Izolyatsiyasi bo'lish kerak. Bez izolyatsiya uni ushlab bo'lmaydi. Mana umumiy qoidalari bor 1 2 3 4. Rioya qilmasangiz tok nima qiladi? Tep. Qo'yma, yosh katta odam ekan, urmay buni deydimi? Demaydi. Qo'lingiz deb ketdi tepadi. Adashib deb ketsangiz ham tepadi. Unga baribir. Chunki qoida shunaqa. Agar inson dunyoda Alloh taoloni tanimasa, Allohning hukmi bilan yashamasa, albatta halokatga uchraydi. Dunyoda halokat, oxiratda halokat. Dunyodagi halokat nima? Davosi yo'q kasal. Va hech qachon to'ymaydigan qalb. Hech qachon to'ymaydigan qalb. Birin-ketin kelayotgan musibatlar, tugamaydigan orzu-havaslar, hayotdan norozilik, yana Alloh bilgan boshqa bir musibatlar. Masalan bir odam nimaga riboga pul oladi? Tijoratini nima qilish uchun? Yo'q. Yo'q. Ha, katta etirish uchun. Nima, yetmayotdimi? Yuboradi. O'sha kunlik tirishligini topib qonnini bola-chaqasini to'g'izayotdi. Faqat nima bo'lmayotdi? Ona oladaqa qila olmayotdi. Onondaqa mashina minolmayotdi, onondaqa 10 ta mashina bilan to'yga chiqa olmayotdi. Aytayapmiz, kitob bo'yicha yashamasa insonning qalbi to'ymaydi hech qachon. Yaxshi niyatda oladi, yaxshi niyatda kichkinagina kredit oladi, keyin ham yo'q katta bo'lib ketadi. U kreditni yopish uchun yana nima oladi bu yerdan? Yana bitta kredit oladi. Aytayapmiz, Allohning kitobidan chiqib ketgan odam bitta musibatdan chiqsa, ikkinchisiga tushadi kattarog'iga. Shuning uchun kitob bo'yicha yashagan odam hayotdan o'zi rozi bo'ladi. Inechi odamlar chuchurani xom sanaydi. Alloh taoloning arqoni uzun. Alloh taoloning qozoni qaynaydi, sekin degan gaplarimiz bor. Qarang-da, ana shu Alloh taolo aytgan qonundan chiqib ketgan odamlar vaqt o'tishligi bilan oxiri nima bo'ldi? Ana shu riboga pul olayotgan paytda xursand ko'zlari bilan suratga tushadi. O'tgan safar ham aytdim. Xursan ishlar yurishligi uchun qandaydir kredit oldi, pul oldi. Ey birodarlar, 2 yildan keyin holini so'raylar o'sha odamni. 3 yildan keyin so'raylar, nima bo'ldi holati? Olayotganda xursand edi. Oqibati nima bo'ldi? Biz aniq aytar edik, olayotganda chataq bo'lasan dedik. Qayerdan bilasan sen? G'aybni kim biladi deysan o'zing? G'aybni Alloh biladi deysan u. Qayerdan bilasan sen 2 yildan keyin nima bo'lishini? Ey birodar, Allohning kitobida kim riboga pul olsa, fa'zanu biharbi minalloh, Alloh bilan urushlikka tayyor tursin degan. Payg'ambarimiz aytgan, riboga kim pul olsa, Alloh va payg'ambar bilan urushaman degan bo'ladi degan. Alloh bilan urushib bo'ladimi? Nima haqida gaplashyapmiz o'zi? Kahf surasini tafsir qilyapmiz. Nima demoqchimiz?
Alloh taolo bu kitobda tushirdi. Hayotda qanaqa yashash kerakligini o'rganishligimiz uchun. لِيُنْذِرَ بَأْسًا شَدِيدًا مِنْ لَدُنْهُ وَيُبَشِّرَ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا حَسَنًا. Uzot kofirlarni o'z huzuridan keladigan qattiq azobdan qo'rqitish va yaxshi amallar qiladigan mu'minlarga o'zlari abadiy qoladigan go'zal mukofot, jannat xushxabarini berish uchun tushirdi. Demak, ikkita narsa aytilinyapti. Kofirlarni jahannamdan ogohlantirish uchun tushirdi kitobni. İkincisi, mu'minlarga abadiy jannat borligini bashoratini berishligi uchun. Demak, insonlar bu oyatlarni oldi ikki xil o'rinda turadi. Yo jannat bashorat qilingan mu'minlar qatorida bo'ladi, yo jahannam bashorat qilingan kofirlar qatorida. Uchinchisi yo'q. Uchinchisi yo'q. Demak, Allohning kitobi bilan yashagan mu'minga bitmas tuganmas cheki yo'q, oxiri yo'q jannat va'dasi aytildi. Qaytarib qo'yamiz o'tgan safargi so'zimizni. Bir qoshiq bug'di nechchi dona dedik? Sanam chiqdi, chiqqanlar bo'lgandi. Bitta odam sanadimi? Nechta chiqdi? Bir qoshiq, katta osh qoshiq bug'di edi sanasa, donasi 1.5 ming dona chiqdi, uni amakimiz aytibdi. Endi ana shu bir dona bug'di edi. Ezib un qilganda nechiga bo'linadi? 1000 ga bo'linar. Bir qoshiqda qancha bo'ladi un? Bir qopda qancha bo'ladi un? Har bittasini yilding. Necha yil bo'ladi bu? Bir odam chuqur nafas olib 100 milliard, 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 milliard desin. Yana bitta chuqur nafas olsin. 100 trillion, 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 trillion desin. Bitta odam tug'ilgan kunidan o'lgun uchun 100 trillion, trillion desin. Necha bo'ladi? Lekin baribir o'sha raqamda ati bo'ladi. O'sha oxirgi nolu bo'ladi, cheki bo'ladi. Ammo oxiratda oxiri yo'q, birodarlar. Oxirat diyorining cheki yo'q. Aytinglar-chi, 70 yil, 80 yil zo'r obod hayot kechirib turib, abadiy cheki yo'q jahannamda qolib ketishlik arziydimi? Nuh alayhissalom 950 yil yashadi. Qani u kishi? Abadiylikni oldida 950 yil nima degan narsa? Siz bilan bizga Alloh taolo 60 yil, 70 yil umr berdi. Kelinglar shu 60 yil, 70 yilda Allohga qulchilik bilan o'tkazaylikda oxirat diyorida Alloh taoloning aziz mehmonlari qatorida bo'laylik. Shuning uchun hukamolardan biri aytgandek, ey o'g'lim, oxiri jahannam bo'lgan rohatning nimasi rohat? Oxiri jannat bo'lgan mashaqqatning nimasi mashaqqat? Modomiki agar siz bilan biz dunyoda yashab, oxiri jannat bo'lsa hayotimizning natijasi, dunyodagi mashaqqat qaysinisi mashaqqat bo'ladi? Va dunyoda zo'r yashasangiz, oxiri jahannam bo'ladigan bo'lsa, bu rohatni nimasi rohat, birodarlar? Qul mata'ud dunya qalil. Alloh taolo aytadi: "Ey Muhammad, ularga ayting, dunyo matosi ozginadir. Dunyo matosi ozginadir." Agar yer yuzidagi hamma boylik bitta odamniki bo'lganda ham Alloh nima deyapti? Bu matodi ozgina deyapti. Kim biladi? Biz bilamizmi, Alloh biladimi? Shunaqa puli ko'p deydi, o'zi ham bilmasa kerak qanchaligini deydi. U siz bilan bizga o'xshagan odam berayotgan o'lchov ko'p deyapti. Alloh nima deyapti? Bitta odamni puli demayapti. Mata'ud dunyo, dunyoning hamma puli arzimagan. Ozgina. Sizlarga berilgan narsalar faqat hayotda dunyoning mato va ziynatlaridir. Alloh huzuridagi ajr mukofot esa yaxshiroq va boqiyroqdir. Axir aql yurgizmaysizlarmi? Fir'avn. Qur'ondagi go'zal qissalardan Musa alayhissalomni mo'jizasini ko'rishganidan keyin Fir'avnning 40 ta sehrgari iymon keltirishdi. Shart iymon keltirishdi. Shunda Fir'avn: "Men ruxsat bermasdan turib senlar unga iymon keltirishdingmi?" dedi. Ya'ni hali tug'yondi. "Men ruxsat bersam kalima keltirishing kerak" deb turibdi. Fir'avn aytdi: "Unga men izn bermay turib iymon keltirdingizmi? Shak shubhasiz u sizlarga sehr o'rgatgan kattangizdir.
Bas, endi albatta oyoq qo'llaringizni qarama qarshisiga kesurman va sizlarni xurmo shoxlarga osurman. Ana o'shanda qaysinimiz, ya'ni meningmi yoki Musoning xudosining azobi qattiqroqmi, uzunroqmi bilib olursizlar dedi. Mana endi senlarni azoblab o'ldiraman, ko'ramiz kimi azobi qattiqroq dedi. Ular dedilar. Kimlar? İmon keltirgan sehrgarlar. Bizlar hargiz o'zimizga kelgan aniq hujjat mo'jizani va bizlarni yaratgan zotni qo'yib seni tanlamaymiz. Bas qiladigan hukmingni qilaver, sen faqat mana shu dunyodagina hukm qurursan. Qanaqa mansabing bo'lsa, qanaqa quvvating bo'lsa, nima qo'lingdan kelsa qil, chunki sen faqat mana shu dunyoda bir ish qila olasan. Savol. Qani Fir'avn hozir? Qani o'sha iymon keltirgan sehrgarlar? Fir'avn 100 yil yashadi deb faras qiling. O'zi o'sha o'zini zamonidagi mutloq podshoh edi. Mutloq hukm qo'lida edi. Savol. Qani ular hozir? Fir'avn yutdimi zulm qilib, mu'minlarni qatl qilib yoki zulm ko'rib, qatl bo'lib sehrgarlar iymon keltirgan musulmonlar yutdimi? Shuning uchun birodarlar oldanib qolmaslik kerak pulimizga, mansabimizga, kursimizga. Chunki Alloh taoloning huzuriga borganda birodarlar bir xil turamiz. Nima demadinglar? Qabrga yo bir narsa bilan qo'shib ko'miladimi? Dunyoga qanday kelgan edik? Bir xil-a? Chiqishligimiz ham bir xil. Demak, haqiqiy yutuq dunyodan chiqib ketayotganda Alloh taoloning rizosini topib chiqib ketishlik. Mayitni qo'yishadi qabrga. Mayit uni dafn qilayotganlarni, tashayotgan tuproqlarni ovozini eshitib yotadi. O'shiga qo'yib ko'ringda o'zingizni bir xayolan. Kafanlashdi, oxirgi yo'lakni qo'yishdi, turpoq tushdi, qorong'i bo'ldi. Eshitib yotibsiz. Nimalardan pushaymon bo'lasiz? Nimalarga quvonasiz? Qolib ketgan mol dunyoingiz esiga keladimi? Nimani ham tashvishida bo'lasiz? Oxirgi odamni oyoq tovushi ham ketdi. Kim qoldi? Alloh taolay aytadi shunda. Ey banda, tuproqqa qo'yishdi. Yolg'iz qoldirib ketishdi. Birortasi qoldimi yoningda? Agar qolganda ham senga foydasi bormidi? Endi faqat men borman. Men hargiz o'lmayman, abadiy tirikman. Kullu man alayha fan wa yabqa wajhu robbika zul jalali wal ikrom. Yer yuzidagi barcha narsa foniydir. Hamma narsa. Siz bilan bizdan foniymiz, mansaba, moli, dunyo, fitna, azob hamma yo'q foniy. Büyüklik ve kerem sahibi bo'lgan Parvardigoringizin yüzü özü gene mangu baqi qolur. Kul mata'u dunya qalil. Ayting ey Muhammad, dunya matosi ozgina. Qalu ittakhadallohu valada. Va yunzirallazina qalu ittakhadallohu valada. Bu kitob yana nimaga tushdi? Mu'minlarga abadiy jannatni bashoratini berish uchun tushdi va Allohning bolasi bor degan kimsalarni qattiq azobdan ogohlantirishlik uchun tushdi. Mana bilasizlar birodarlar, nasorolar Allohning o'g'li bor deyishadi. Alloh taolaga tuhmat qilishadi. Alloh taolaga bo'xton qilishadi. Ular Allohning bolasi bor dedilar. Ularda bu haqida bilim yo'q. Qur'on bizga bilmagan narsamizni gapirmaslikni buyurdi. Musulmonlardan faqat bilgan, aniq hujjat dalili bor narsani gapiradi. Shuningdek o'zlarining ham, ota-bobolarining ham biron bilim, ma'rifati bo'lmagan holda ularning og'izlaridan chiqqan so'z og'irdir. Ular faqat yolg'on so'zlaydilar. Allohning bolasi borligi haqida ularga bir hujjat dalil keldimi? Yoki bular to'qib olishdimi? Musulmon odamni boshqalardan farqi shunda. Qur'ondan dalili bo'lmasa, bu narsani halol ham demaydi. Sunnatdan dalili bo'lmasa, biror narsaga fikrini bildirmaydi.
Biz o panetkamızı bilanla gapirib qo'yamiz, bu noto'g'ri bu deb qo'yamiz. Qayerdan bilasan noto'g'riligini sen? To'g'ri noto'g'riligini kitobi sunnatdan, ulamolarning fatvolaridan, ijmodan, qiyosdan xabari bor bo'lgan domlalar aytish kerak. Yo, bo'laveradi. Bo'laveradi. Men roziman, olib ketaver, bo'ldi. Qayerdan bilasan bu narsa senga mumkinligini? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zini qavmi, mana Makkada nozil bo'lgan deb aytdik. Quraysh iymon keltirmayotganligini ko'rib, qattiq bundan azob chekaradi. O'zini qabiladoshlari islomni qabul qilmayotganligidan juda bir norozi bo'lib, o'zini o'zi bir kuydirardi payg'ambarimiz. Alloh taolo aytadi: فَلَعَلَّكَ بَاخِئٌ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ اِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفَا. Ey Muhammed, agar ular ushbu so'zga, Qur'onga iymon keltirmasalar, ehtimol siz ularning ortidan afsus nadomat bilan o'zingizni halok qilursiz. Bunday qilmang, deyapti. Bunday qilmang. Sizni ishingiz yetkizib qo'yishlik. Ularning hidoyatiga siz javobgar bo'lmaysiz. Shuning uchun birodarlar, biz atrofimizdagi odamlarga haqni bayon qilamiz, tushuntirib qo'yamiz, qilish qilmaslik ixtiyori. Bizning qo'limizda majbur bo'lib qildirishlik yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Alloh taoloning bandalarining ichida eng qalbi rahim shafqatli bo'lgan kishi. 38-39 juma gaplashdik payg'ambarimizni qanchalik rahmatli zot bo'lganligini. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Va inna ab'adan nasi minallohi al-qalbul qasi." Ibn Umardan Allohdan odamlarning uzoqrog'i qalbi qattiqrog'i. Sizni atrofingizdagi odamlarga qalbingizni shafqatli bo'lishligi, rahmdil bo'lishligingiz Allohga yaqin ekanligingizning dalili. Qaytaramiz. Sizni atrofingizdagi odamlarga rahim shafqatli bo'layotganligingiz sizni Allohga yaqin ekanligingizning belgisi. Endi teskarisi, atrofdagilarga shafqatsiz bo'layotganligimiz, qalbimizni qattiq bo'layotganligi bizi Allohdan nima bo'layotganligimiz uzoqligimiz alomati. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Allohga eng yaqin banda bo'lar ekan, demak butun mahluqotlarga eng shafqatli kishi edi. Shuning uchun o'zini qavmi iymonga kelmagan paytda Rasululloh kuyunib ketgan. Alloh taolo aytibdi: "Joningizni jabborga bermang. Hadib o'ylanavermang. Sizdan nima qilishlik? Yetkizib qo'yishlik." Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nafaqat odam bolasiga, balki butun mahluqotga shafqatli bo'y. Mana qarang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldida bir odam qo'y so'yayotdi. Qo'yni so'yayapti, nariga qo'yxonada turgan sherni ko'rib turdi. Payg'ambarimiz bundan qattiq g'azablanib, uni ikki marta o'ldirmoqchimisan dedi. Ya'ni sherigini so'yayotganligini ko'rgan hayvon azob chekadi, qiylanadi. Keyin uni ham so'yadi. Ko'zini to'sib, ko'zini panaga olib turib, to'sib turib qilmabsan dedi payg'ambarimiz. Kimga shafqat qilyapti? Hayvonga. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Allohning eng suyukli bandasi, Allohga eng yaqin banda. Shuning uchun hammaga nima bo'lgan? Ukalar, qalbimiz qatib ketyapti, shafqatli bo'laylik bir-birimizga. Odamlar faqat o'zini bolasiga shafqatli bo'ladi, o'zini aka-ukasiga bo'ladi. Musulmonlar hammaga nisbatan. O'zingizdan kichkinalarga dag'al muomala qilyapsizmi? Qo'pol muomala qilyapsizmi? Shafqat yo'qmi? Bilingki, Allohdan uzoqsiz. Bu qoida bu, birodarlar. Qoida. Shuning uchun payg'ambarimiz aytadilar: "Agar biror jonivorni so'ysanglar, pichaqlarni o'tkir qilinglar. Jonivorni rohatlantiringlar, ya'ni qiylanmasdan so'yilsin." Qoida atrofdagi odamlarga siz bilan bizni shafqatli bo'layotganligimiz, siz bilan bizni Allohga yaqin bo'layotganligimiz belgisi. Atrofimizdagi odamlarga shafqatsiz, qattiq dil bo'layotganligimiz bizni Allohdan uzoq bo'layotganligimiz belgisi. Inshaalloh Kahf surasining tafsirini keyingi darsimizda davom ettirgan bo'lamiz. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum.